Hammalaringiz tashrif buyuribsizlar. Rahmat. Mana qizim Nazira, Vazira xonim, mana o'g'illarim, Feruza. Javohir o'g'illarimga Feruza. yaxshi kunlar kelsin, yo'llari ochilsin, Xudoyim. Xudoyim, shu to'ylarda ham hammamiz birgalikda mana shu bir saf bo'lib, mana shu to'ylarni ham yaxshi o'tkazib olaylik. Xudoyim yaxshi Xudo kelinlar xohlasa. ato qilsin. Rahmat hammalaringizga. Mana opa singillarim ham shu yerda. Sizlarga Umrlari uzoq, bizlar ham rizqlari qo'shilaylik. baland. Navbat xolajonlarga tabrik so'zlariga. Ato qilsin nevaralaringiz. O'zingiz ham shularni baxtiga yaxshi bo'lib yuring. Tan joningiz sog' bo'lsin, umr rizqingizga baraka bersin. Nima niyat qilsangiz, niyatingizga yeting. Ota bobolarini yoshlarini bersin sizlarga, ota onalaringizni. Hamisha uzoq umr ko'rib sizlarga hamda Yaqinroq. Voy, ovozim chiqmayapti. Yaxshi, yaxshi. Mana shu Javohir bilan Hamroz. Hamrozni ham yaxshi joylardan ato qilsin, shularga bosh qosh bo'lib, nevara kelinni xizmatlarini, nima deydi, Qo'llaridan choy ichish. Qo'llaridan choy ichishni nasib aylasin. Nasib qilsin. Chevaralarni qilib. Siz o'zingiz qarab, shularga katta qilib berishni ham nasib qilsin sizga. Iloyim. Xudoyim. Bosh bo'lsin, iloyim. Shularga boshi qosh bo'lib yuring. Rahmat hammalaringizga. Yana nima deyman, gapir endi sana. Gapiring. Men ham shu aytgan gaplarga hammasiga qo'shilaman. Yoshingizga yosh qo'shilsin, oyi. Nima niyat qilsangiz, niyatingizga yeting. Yaqinroq ushlang. Nevaralarni baxtiga doim sog' bo'ling. Farzandlarning baxtiga, shularga Feruz. rahmat shunchalik. Feruz, sen endi. Bayram qilyapti. Rahmat. To'ylar bo'lsin. To'y bo'lsin. To'y bo'lsin, to'ylar Yaxshi bo'lsin. kelinlar kelsin. Orqasidan to'ylar ulg'ayib Manzura ketsin. opa, hammamizdan aktivsiz. Hammadan birinchi bo'lasiz. Hamisha shunday sog' salomat yuravering. Faqat boshqa javonlarga yugurib ketib, orqangizdan Malikani qidirtirib yurmang. Ana Manzura opam qayerda qolib ketdi deb. Mayli. Hamisha shunday aktiv bo'lavering. Feruz, gapir. Hammalaringizga. Hamisha shunday Voy. sog' salomat Feruz, yuravering. sekin sekin bu yoqqa surilyapsiz. Sizdan keyin. Men tomonga to'g'ri. Oxiri hammasi. Xudo bo'lsin, ustoz, hamma yaxshi tilaklarga, niyatlarga qo'shilaman.